Türkiye'de Demir Kaya degen joy bor. Bu Demir Kaya'nın rivoyati shundayki, bir demir degen qaroqchi o'tgan. Odamlarni, karvonlarni yo'lini to'sib, tunab narsalarini olib, o'zlarini o'ldirib, yo'q qo'yib yuborib, qaroqchilik bilan shug'ullangan inson bir kuni bir avliyo bor karvonni yo'lini to'sdi. Yo'lini to'sib tunayotganda avliyo yerdayib turgan qaroqchilar boshlig'i demirga qarab, "Eh holingga attang. Sen bechorani holingga voy. Seni otang dunyoga ota-onang shu uchun keltirganmidi? Yaratgan Allohing seni bandalarini yo'lini to'sib, so'ngra o'lgandan so'ng jahannamda yonish uchun yaratganmidi?" Avliyoni bu so'zlari demirga juda qattiq ta'sir qildi. Qalbiga hidoyat kira boshladi. Avliyoni oyog'iga yiqildi. "Pirim, meni kechirarmikin Alloh? Men juda ko'p gunohlarni qilganman-ku. Mani orqaga yo'l yo'q-ku. Alloh G'afurur Rahim. Kechirguvchi, rahimdil zotdir. Lekin tavba qilmoqligini bilish kerak. Gunoh qanchalik katta bo'lmasin, shunchalik katta savob ish qilish kerak. Alloh kechiradi. Men qayerdan bilaman Alloh kechirishini? Qaysi belgi menga bildiradiki Alloh kechirganligini yo men yana muhabbat bilan toat ibodat qilishligim? Men mana u ko'chatni, niholni mana shu joyga ekkin. Savob ishlarni qila boshlagin. Shu ko'chat ko'karganda Alloh seni gunohlaringni kechirganligini belgisi bo'ladi." Demir butun umargan, tortvagan mol dunyosiga ravoq kurdi, mehmonxona yo'lga, o'sha karvonlar o'tadigan joyga. Va har kuni taomlar qilib o'tgan karvonlarni fi sabilillah taomlantirib, ravoqida dam oldirib, 3 kun mehmon bo'ladimi, 5 kunmi, hammasini xizmatini o'zi qilardi. Har zamonni holga qarardi, ko'karmasdi. Bir yil o'tdi, 2 yil o'tdi, mehmonlar kelib qo'nib ketyapti, duo qilishyapti. Xizmatlarini qilyapti, lekin ko'chat ko'karmayapti. Bir kuni bir suvori shoshilinch ketayotganda to'xtamasligini bildi-da, "Demir, to'xta. Bu yerdan hech kim benasib ketmagan aziz mehmonim bugun. Yo'limni to'sma, shoshilib turibman. Jon birodar, yalinaman, o'tinaman. To'xta, o'tgin. Vaqtim yo'q. Qoch yo'ldan. Hech bo'lmasa bir piyola suv beray, ichib o'tib ketgin. Hech kimni shu yerdan quruq qaytarmayman deb Allohga niyat qilganman, va'da berganman. Hey, qoch yo'ldan bo'lmasa men egilib turay, yelkamga oyog'ingni qo'yib turib, otdan tushmasang ham shu bir piyola suvimni ichgin." Deganda otliq shoshilinch jahli chiqib bir qamchi urdi demirning yuziga. Demirni avvalgi g'azabi qaytganday bo'lib, otliq yana yo'lda ketayotganida, "Bore yaxshilikni bilmagan" deb xanjarini olib otdi. Xanjar suvorini orqasiga sanchilib otdan yiqildi. Demir afsuslanib tepasiga kelganda og'zidan qon